Joriy yilning iyul oyida Spartak bosh direktorligiga tayinlangan Shamil Gazizov rasman ishdan ketdi. Moskvaliklar rasmiy matbuot xizmati mutaxassis bilan shartnoma bekor qilingani haqidagi xabarni tasdiqladi. Uning o'rniga klubning ijrochi direktori Yevgeniy Milichikov tayinlandi. Yevgeniy Vladimirovichning asosiy vazifalari ofis bo'limalarining samaradorligini oshirish va investitsion infratuzilma dasturlarini, shu jumladan klubning 100 yilligiga bag'ishlangan dasturlarni amalga oshirishdan iborat bo'ladi dedi. Ko'pchilik uning ketishini yozgi transferlar mavsumida muvaffaqiyatga erisha olmaganiga bog'layotgan edi, xususan yozda faqat Ufadan o'zbekistonlik legioner Oston Urunovning transfer huquqini sotib olish uchun pul sarflandi. Bu transfer uchun Gazizovni hamon tanqid qilishmoqda. Shuningdek, Shamil Gazizov qaroriga ko'ra Aleksandr Kokorin erkin agent sifatida qabul qilingan bo'lsa, Viktor Mozes Chelsea'dan ijaraga olindi. Spartakning kommunikatsiyalar bo'yicha departament rahbari Anton Fetisov Shamil Gazizov aslida nega ishdan olinganini quyidagicha izohladi. Shamil Gazizov Spartak aksionerlari ko'rib chiqishi uchun klubni strategik rivojlantirishga oid o'z qarashlari va rejalarini taqdim eta olmadi dedi Fetisov. Avvalroq Moskva klubida qayta tiklangan sport direktori lavozimiga Dmitriy Popov tayinlanib, Gazizovning asosiy vakolatlari unga o'tkazilgan edi. Oston Urunovning faoliyati qanday davom etishi o'zbekistonlik futbol muxlislarini qiziqtirayotgan eng dolzarb mavzulardan ekani tabiiy. O'tgan chempionatning kashfiyotiga aylangan futbolchi qaysi jamoada o'zining asl o'rnini topishi hamon katta so'roq ostida turibdi. Shamil Gazizovning futbolchiga egalik huquqi uning faoliyatini izdan chiqaryapti. Ufalik mutaxassis yurtimizdan topgan topilmasini o'zi bilan olib yuribdi. To'g'ri, bu mutasaddi yordamida Oston Rossiya futbolga kirdi. Gazizov bungacha hatto yurtimizda ko'pchilik tanimaydigan o'yinchini bir yilga qolmay yulduzga aylantirdi. Ayniqsa Gazizov Urunovni Spartakka olib o'tgani katta shov-shuvga aylandi. Bu yog'iga Oston Urunov oldida hozircha 3ta variant bo'y ko'rsatmoqda. Garchi o'zbek legioneri Spartak jamoasiga kerak emasdek ko'rinsa-da, bosh murabbiy Tedesko unga imkoniyat berishga tayyor ekanini aytgani ko'pchilikni chalg'itib qo'ydi. Germaniyalik mutaxassis Urunovning iqtidoriga ishonishi, futbolchining ketma-ket 2 marta jarohat olgani o'zini ko'rsatishga xalaqat qilganini, u asosiy tarkibda o'ynashga qodirligi va buni isbotlash uchun yana imkon berishini alohida ta'kidladi. Har holda Ostonni moskvaliklar bilan 5 yillik shartnomasi bor. O'zbekistonlik futbolchilar uchun omadli jamoalardan hisoblangan Rubin qishda Urunovning kelishidan umidvor bo'lmoqda. Qozonliklar yozda futbolchi transfer uchun Spartakdan ko'proq summa taklif qilgandi. O'shanda hal qiluvchi faktor rolini Gazizovning qarori o'ynagandi. Rubinning sobiq bosh murabbiyi Dmitriy Kuznetsov Oston jamoaga yordam bera olishini aytmoqda. Urunovni olish qiziq variant. Bir necha oy muqaddam hamma uning o'yinidan hayratda edi, ayniqsa dribling va texnikasi. Kutilmagan qaror qabul qilishini maqtashardi. Uning yagona kamchiligi shu ustunliklarni qachon va qayerda qo'llashni bilmasligida. Agar buni o'rganib olsa, undan zo'r futbolchi bo'lmaydi. Uning o'yin uslubi Spartakka mos emas. Ularga bunaqa tipdagi futbolchi kerak emas aslida. Spartakka jamoaviy o'yin ko'rsatadigan futbolchi zarur. Rubin esa Oston o'z o'yini bilan o'rnini topib ketadi. Ayniqsa o'ziga o'xshagan kreativ o'yin ko'rsatuvchi Xvichi Kvaratskhelia bilan zo'r tandem bo'ladi. Rubin bosh murabbiyi Slutskiy Ostonni to'g'ri o'ynashga o'rgata oladi. Bu orqali Urunov Rubin o'yiniga mazmun olib kiradi, deydi Dmitriy Kuznetsov. Urunovning oldidagi 3-chi variant bu Ufadan bo'layotgan taklifdir. Ufaliklar o'tgan mavsumda jamoa yetakchisi bo'lgan o'zbek futbolchisi yordamida Premier Ligada qolish vazifasini uddalashmoqchi. Ayni damda ufaliklar o'zining sobiq o'yinchisini ijaraga olish yoki to'liq transfer qilish imkoniyatini o'rganib chiqmoqda. Yanvargacha vaqt bor hali.
Oston O'runov atrofida vujudga kelgan vaziyatga e'tibor qaratgan O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Vadim Abramov futbolchi qaysi jamoadaligidan qat'iy nazar muntazam maydonga tushib, o'yin amaliyotiga ega bo'lish kerakligini ta'kidlamoqda. Dar haqiqat 19 yoshli futbolchimiz mamlakatimizning bosh jamoasida yetakchi o'yinchilardan biriga aylanish uchun avvalo o'z klubidagi o'rnini topishi kerak. Umid qilamizki, Oston O'runov tez orada o'z jamoasida asosiy tarkibda o'yinlarni o'tkazadi yoki boshqa bir jamoada o'z baxtini topadi.